Assalomu alaykum. Men hozir mana Andijon viloyat bilan bosh tuman Shimol buloq qishlog'idagi hovlimizdagi tomorqamizni videoga olayapman. Aholi tomorqalardan foydalanish samaradorligini oshirish, aholining daromad manbai, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash kabi iboralar tobora ko'p quloqingizga chalinayotgan bo'lsa ajabmas. Tomorqalar mavzusi O'zbekistonda ta'bir joiz bo'lsa hukumatning nishoniga aylangan. Davlat rahbarining o'zi oxirgi 2-3 yil ichida aholiga limon, qalampir, yong'oq, zafaron kabi meva sabzavotlarni yetishtirishni tavsiya qildi. Lekin bularning hammasi ham muvaffaqiyat bilan yakun topmadi. O'tgan yili joylarda aholi tomorqasidan naqadar samarali foydalanayotganini aniqlash uchun hokimiyat rasmiylari hatto uyma-uy yurib, hovlilardagi polizlarda nimalar yetishtirilayotganini tekshira boshlashdi. Yaqinda davlat rahbari hatto tomorqalardan oqilona foydalanmayotganlar jarimaga tortilishini aytdi. Ammo ko'plarning e'tiroziga sabab bo'lgan bu jarimani deputatlar ma'qullashsa-da, u senatdan o'tmadi. Endi esa prezidentning tomorqa xizmati nomli mas'uliyati cheklangan jamiyatlarni yaratish qarori loyihasi hukumat veb-saytiga muhokamaga qo'yildi. U ma'qullansa, hududlarda bu jamiyatlar tomorqa va xonadon egalariga ko'chat, urug', suv chiqarish texnikalari bilan yordam berishi kerak bo'ladi. Ammo ayni damda bu aholiga nisbatan byurokratik bosimni oshirmasmikan degan xavotirlar ham bor. Chunki tomorqa egalari o'z mahsulotini shu jamiyatlar orqali tuzilgan shartnomalar bilan sotishi ko'zda tutiladi. Bu esa yer daxlsizligi, inson huquqlari hamda shundoq ham ko'p tanqid qilinadigan hokimlar vakolatlari borasidagi tashvishlarni uyg'otyapti. Qishloq sharoitida, qishloq oilalarida menimcha bo'sh tomorqaning o'zi yo'q. Hamma nima bo'lsa bir ekishadi, mol qo'yiga, makka, meva cheva oila bolasiga degandi. Mana bizning xonadonimizda ham mana hatto limon, mana limon, kivi, kivi ham o'stiryapmiz. Xudo xolasa mana mandarinlar ham bor. Unumli foydalanmagan odamlar nimaga foydalanmayapti deyishingiz mumkin. Bu birinchi muammo suv muammosi. Tomorqasidan foydalanmagan odamlarga jarima qo'llash, yana baho kazo bir narsalar qo'llar bahslar bo'ldi. Men shuni aytgan bo'lardimki, avvalo sharoit qilib berish kerak. O'sha yetarli darajada suv bo'lish kerak bu ko'chatlarga, bu daraxtlarga. Suv bo'lsagina bir narsa eksa, bir narsa o'stirsa bo'ladi. Qishloq xo'jaligi vazirligining ma'lumotiga ko'ra, O'zbekiston hududining 80%dan ortig'i cho'l hamda yarim cho'l yerlardan tashkil topgan. Jami sug'oriladigan yerlarning 49% esa sho'rlangan. Qanday qaror yo qonunlar ishlab chiqilmasin, qishloq xo'jaligi sohasi O'zbekistonda davlat tomonidan ko'p nazorat qilinuvchi sektor bo'lib qolyapti. Oziq-ovqat xavfsizligi albatta nafaqat O'zbekiston, balki Britaniyadek badavlat davlatga ham xos masala. Unga yechimlardan biri esa mana bunday allotment deb ataluvchi tomorqalar majmualari. Mamlakatdagi birinchi bu kabi majmua 18. asr boshida qayd qilingan. Ular mahsulot yetishtirish uchun o'z yeri bo'lmagan qashshoq aholiga juda kichik to'lov evaziga ajratib berilgan. Qonunda aytilishicha, bunday majmua ichidagi bir odam yo oilaga ijaraga beriladigan polis hajmi 1000 kvadrat metrdan oshmasligi kerak. Ammo ularning hajmi har joyda har xil. Har bir shahar ma'muriyati bunday ekin yerlarni aholiga ajratishga majbur. 200 mingdan kam odam yashaydigan birgina qadimiy Colchester shahrining o'zida 19 ta mana shunday majmua bor. Elizabeth shunday polis ijarachisi. Bu palak asosan mevali daraxtlarim uchun. Bunda 2 olma daraxti, 1 olxo'ri. Mana bu Britaniyadagi eng keksa olma daraxtidan olingan ko'chat. Mana bu tarafda esa men dala gullarini o'stiryapman. Uzumdan tashqari boshqa o'simliklar, asalarlar yaxshi ko'radigan yovvoyi ingliz gullari. Sizda asalarlar ham bor, shundaymi? Ular uchun gulchangi kerak. Ha, mana bu yer qalampir. Inglizlar uni roast beef bilan yeydi. Mana bu qovoqcha. Bu yerda sabzi, ko'k piyoz, lavlagi, mana bu sutchup. Bu esa shalot piyozlari. Bu yoqda malina, hali yangi. Mana bu esa
katta loviyalar. Loviyalaringiz deyarli yetilib qolibdimi? Yo'q, yo'q, ular yana ham kattaroq bo'lib yetishadi. Bu tarafda esa fransuz loviyalari. Mana bu esa binafsharang loviyalar. O'rtasida sutchub salatlarni yetishtiryapman. Sabzi, piyoz, qovoq. Issiqxonamda yana qovoqlar va pomidorlarni yetishtiryapman. Bu ilon pechak guli. Menda 45 ta asalar pillasi bor edi. Ular mana bu yerga in qurishdi. Sizda ajoyib turfaxillik, meva, sabzavot, gullar, asalari hammasidan bor. Lekin ba'zilar naq sanoat ko'lamida sabzavot yetishtirar ekan. Aslida bitta poliz mana shu hajmda bo'lgan, shundaymi? Ho'v, ana bu paxsagacha. Aslida boshida tomorqalar berilganda mana shunday katta qismi berilgan har bir shaxsga. Bu 350 kvadrat metr. Mana ko'rsangiz, ifishovda qo'yib. Mana ko'rsangiz, hozir bir nechtaga bo'lingan, lekin aslida o'zi bir odamga mana shuncha yer berilgan o'z mahsulotini yetishtirish uchun. Ba'zilar hozir mana shu fermaning o'zida 2-3 ta saqlanib qolgan mana shunaqa katta tomorqalar, lekin qolganlari bo'lib-bo'lib berilgan. Masalan, Elizabetga ham bo'lib-bo'lib kichkinaroq qilib berilgan. Mana buni bir italiyalik boshlagan. Shuning uchun uzumlari bor. U vino qilish uchun o'stiradi bu uzumlarni. Juda ko'p meva soladi. Biz shaharning qoq markazidamiz. Atrofimizni shahar binolari o'rab turibdi. Hokimiyatning uchi ko'rinib turibdi nariyoqda. So we are in the middle of the shahar markazida turgan bo'lsak ham shunday yashil hudud bor, shundaymi? Bilishimcha, Birinchi jahon urushida bu yerda odamlar o'ziga oziq-ovqat yetishtirishi uchun yerlar ajratib berilgan va bu tajriba bugunga qadar ham davom etib kelyapti. 40-chi yillarda Ikkinchi jahon urushida ular yana rusumga kirgan. Hozir esa asosan ko'p qavatli uylarda yashaydigan odamlar undan foydalanishyapti. Masalan, menga o'xshab mening yerim yo'q, lekin men ham endigina uzilgan organik meva sabzavotlarni yegim keladi. O'zingiz yetishtirsangiz ta'mi boshqachami? Ajoyib, boshqacha. Mana bu katta yer bo'lagini ruminiyalik bir oila ijaraga oldi va katta ko'lamda sabzavot yetishtira boshladi. Ular har bir qarichidan unumli foydalanishyapti. Mana pomidor, makkajo'xori, bodring, loviya, rediska, kartoshka, meva daraxtlari, qovoq, qizil va sariq malina. Hammasini bir ayol qilyapti. Eri, bolalari bo'lsa ham yerni o'zi ag'daradi. Salom Kris, nima qilyapsan? Ha, alpaka go'ngini sepyapsanmi? Alpaka manure. Yes. Where do you get the alpaka manure? Alpaka go'ngini qayerdan oldingiz? Elizabeth olib keldi buni, deydi Chris. It's green. Alpaka tezagi. What's special about it? I don't know. Never used it before. Bu kabi tomorqalarning nafaqat aholiga o'z-o'zini oziq-ovqat bilan ta'minlash, balki iqlim xavotirlari tufayli ham yana ahamiyati oshgan. Havoning zaharlanishi, bioturfaxillikning kamayishi yashil hududlarni himoya qilish chaqiriqlariga sabab bo'lmoqda. Katta miqdorda yetishtiriladigan mahsulotlarga kimyoviy ishlov berilishidan tobora norozi bo'layotgan aholi esa borgan sari organik toza meva va sabzavotlarni afzal ko'ryapti. Bu kabi tomorqa majmualari qurilish kompaniyalari hamlalaridan qattiq himoya qilinadi va matbuotda bot-bot poliz ijarachilarining sud orqali g'olib chiqqanini o'qiysiz. Elizabeth, ingliz havosi qaytib kelganga o'xshaydi. Biz bir oydan beri yomg'irni kutayotgandik. U ustimizdan o'tib ketadi shekilli. Yaxshiyam bizda quvurli suv ta'minoti bor. Lekin u baribir yomg'ir suvidek emas. Demak, tomorqangiz suv bilan ta'minlab berilgan. Ha, mana bu suv quvurlari. Yiliga qancha to'laysiz ijaraga?
Yiliga 60 funt to'layman. Menimcha bu yer shu narxga loyiq. 60 funt. Bu dollarda 73 dollar degani. Bir yilga bo'lsa yaxshi narx ekan. Ha, men shunday deb o'ylayman. Mana bu artishok. Go'shtli joyi mana bu qismida. Kim nima yetishtirishini kim hal qiladi? Biz o'zingiz hal qilasiz. Cheklovlar yo'q. Yo'q. Mana bu ham mening yerim. Bunisida kartoshka o'stiryapman. Lekin ko'p emas. Chunki oilamizda ko'p kartoshka yemaymiz. Hukumat sizga nima yetishtirishni aytsa, qanday qabul qilgan bo'lardingiz? Yo buni tasavvur qila olasizmi? Yo'q, men o'zim yemasam nega ko'p kartoshka yetishtirishim kerak? Boshqa odamlarni ta'minlash uchun katta fermalar bor. Bu yerda kimdir sotish uchun ham mahsulot yetishtiradimi yo faqat o'zi uchunmi? Faqat o'zi uchun, ba'zida oshiqcha hosil bo'ladi, masalan, pomidor ko'p hosil soladi. Ana u tomonda o't o'chiruvchilar xizmati bor. Men oshiqchasini ularga olib borib beraman, chunki ular o'zlariga ovqat qilishadi. Odatda o'zimdan ortsa onamga beraman, o'g'limning oilasiga beraman yo muzlatib qo'yaman. Qolganini ulashamiz. Chirib ketishiga yo'l qo'ymayman. Qarang, ko'plar piyoz bilan aralash ekishadi. Chunki piyozning hidi bor. Ba'zi hasharotlarga bu hid yoqmaydi. Shu bois ularning hujumini bartaraf etish uchun piyoz yoniga ekasiz. Demak, bu himoya usuli. Ha, shunday. Bu usul hamrohlik usuli deyiladi. Mana bu yerda 4 xil sabzavot turi yonma-yon o'syapti ekan. Ha. Mana qulupnay ham bor. Qolish egalari o'zaro muloqot qiladimi? Fikr almashasizlarmi? Ha, biz WhatsApp guruhini ochganmiz. Masalan, men alpaka go'ngini olib keltiraman va kimga kerak deb so'rab ulashaman. Kimdir esa qandaydir xavfli hasharot rasmini qo'yib, qanday uni yo'qotish uchun maslahat so'raydi. Yozda birga barbekyu bazmini o'tkazamiz va hamma qandaydir mahsulot bilan issiq qo'shadi. What's that, do you think? Bu krijovnik. Yes, they're gooseberries in there. Ularning ba'zilarining narxi supermarketdan olsangiz ancha qimmat, shunday emasmi? Ha, har kim har xil riza mevalarini yetishtiradi. Ana ular qorag'atga o'xshayapti. What about the bu yerda ishlaydiganlar qaysi yosh guruhidagi odamlar? Younger people. Borgan sari yosharyapmiz. Oramizda yaqinda turmush qurgan va bolali bo'lganlar bor. Men birinchi kelganimda asosan 80 dan oshgan qariyalar edi. Allotment tomorqalar tizimi Britan madaniyatining ajralmas qismi. U davlat tasarrufida bo'lsa ham muqaddas bir mulkdek himoya qilinadi. O'zbekistonda ziroat ilmi qadimdan rivojlangan bo'lsa-da, dehqonlar markaz buyrug'i ostida ekin ekishda davom etyapti. Ammo endi tomorqalardagi ekinlar ham tobora qattiq nazoratga olinishi iqtisodni erkinlashtirish islohotlari bilan qanchalar hamohangligi xususidagi savollarni uyg'otadi. Tanqidchilarga ko'ra, bog'bon bog'ini o'zi tuzgani, dehqon esa dalasini o'zi suzgani yaxshi. Men o'tgan yil ispan pomidorlarini yetishtirdim. Ular ingliz beefsteaks navli pomidorlardan ham katta edi. Bitta sho'rva uchun bir pomidorning o'zi yetib ortardi. Wow, it's definitely more than a hobby then.